Asomiddin aka, birikta hujjatlarni tushunmayapman, shunga sizni chaqirgandim. Mana shularni tushuntirib bering. Qo'limdan kelsa bemalol Nodirjon. Mumkin mi Nodir aka? Uzr, suhbatingizni bo'ldim. Oldingizga Abbos degan kishi kelibdi. Kirursinmi? Juda xursandman. Ayting, kirsin. Xo'p bo'ladi. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nodirjon, bu kishi Abbosjon, Rahim akamni biznes hamkorlari. Birgalikda ish qilishardi. Ko'rishgan degan aka. Menimcha, o'zlari gapirsalar yaxshi bo'lardi. Rahmatli Rahim aka bilan o'rtada pul tikib ish boshlagan edik. Ish yaxshi ketayotgan edi. Rahim aka shu ishni oxiriga yetkazaylik deb hech qo'ymasdilar. Rahmatli bo'lib ketdilar. Bu ishlarni shunday qoldirsak bo'lmas, Nodirjon. Shuning uchun yoningizga keluvdim. Dadam rahmatlini, ishlaridan xabarim yo'q. Lekin esimda. Oxirgi kelganingizda qandaydir tortishuvlar bo'lgandi. Mana, Asomiddin aka o'tiribdilar. Bu kishini hamma maslahatlarini olamiz. Ko'nglingiz to'q bo'lsin. Dadam rahmatlini, yaxshi ishlari qolib ketmaydi. Bizni tortishuvimiz oilaviy masalada edi. Tushunmadim. Silingizga og'iz solgan edik. Ha. Dadam rahmatlini jahllar chiqqanicha bor ekan. Meni singlim o'zi xohlaganiga tegadi. Ish bo'yicha esa mana Asomiddin aka bilan gaplashavering. Endi esa ruxsat sizga. Rahmat. Katta rahmat. Omon bo'ling. Asomiddin aka. Bu kishi kim? Nima ish qiladi o'zi? Bilganlaringizni gapirib bering. Bu odam tayinli bir ish yuritmagan. Rahim akamni eng omadsiz loyihalardan biri shu odam. Abbos Rahim akamni ishonchlarga kirib ko'p chuv tushirdi. Rahim akam odamgarchilik qilib, unga ko'p marta imkoniyat berdilar. Lekin bu odam bilmadi. Ochig'ini aytsam, ishi umuman halol emas. Rahim akamni o'zlari bu Abbos bilan boshqa ishlamayman. Unga hamma pullarni qaytar deb o'zim buyurganman deb aytdilar. Demak, Abbos bilan ish to'xtagan. Shundaymi? Ha, shunday. Dadam to'xtatgan ekanlar, men ham to'xtataman. Ha. Bu odam shuning uchun singlimga og'iz solgan ekanda. Abbosni qancha qaytarishini hammasi hujjatlarda bor. Hammasini sizga yetkazaman. Rahmat aka. Arzmaydi. Siz ana hujjatlar bilan shug'ullaning. Mayli Nodirjon, sog' bo'ling. Bo'pti. Thank you.
Amaki, yaxşı mısınız? Yaxşı. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling xizmat. Mana bu gullarni kim qo'yib ketdi? Boya ertalab bir rus ayol keluvdi. O'sha qo'yib ketdi. Rus ayol deysizmi? Ha, rus xotin. Xo'p, rahmat. Sog' bo'ling. Mayli. Alo. Laylo qayerdasan? Sen bilan ko'rishimiz kerak. Xo'pmi? Faqat oyim bilmaslik kerak. Tinchlik. Senga manzilni lokatsiyadan tashlab yuboraman. Tezroq kel. Bo'pti. Yaxshimisan, Laylo? Yaxshi, rahmat. Boshingizga tushgan musibat meni ham azobladi. Men ham chuqur qayg'udaman. Shunday bo'lib qoldi. Dadini joylari jannatdan bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Rahmat. Menda boshqa gapingiz yo'qmidi? Yo, o'zim shunchaki seni ko'ray degandim. Suhrob aka, men siz uchun turibman. O'sha masalada kelgansiz. Men javobimni aytgandim. Ortimdan boshqa yurmang. Odamlar gap qilishyapti. Men uchun dizi bo'layman, xayr. Meni boshqa bezovta qilmang. Sog' bo'ling. Yaxshimisan, Botir? Yaxshi. Biror yangilik bormi o'zi? Hozircha yo'q. Aytdim-ku, ish juda jiddiy. Bunga professional tayyorgarlik ko'rishgan. Biror yordamim tegib qolsa, aytsang bo'ldi. Hozircha kerak emas. Mabodo kerak bo'lsa aytaman. Xo'p, o'rtoq, xabaringni kutaman. Bo'pti. Nima bo'ldi, aka, tinchlikmi? Tinchlik emas. Nima bo'ldi, gapirsangiz-chi? Dadamni. Nima? Gapiring. Dadamning ikkinchi xotinlari bor ekan, tushunyapsanmi? Nima deganingiz bu? O'zim ham ishonmagandim. Dadamning boshqa xotinlari bormi? Ha. Bugun qabristonga boruvdim. Gorko bir rus ayol qabrlariga gul qo'yib ketdi dedi. Siz nima dedingiz? Nima ham derdim? Axir. Endi nima qilamiz? Bilmadim. Thank you.
Aka. Xafa bo'lmang. Siz ishingiz bo'yicha allaqachon qaror chiqqan ekan. Qanday qaror? Buni o'zingiz juda ham yaxshi bilasiz. Siz pullarni qaytarishingiz kerak. Mana tanishib chiqing. Mana bu hujjatlar dadam bilan siz o'rtangizda tuzilgan shartnomalar. Oldi berdilar. Men Asomiddin aka bilan maslahatlashdim. Loyiha baribir to'xtatiladi. Shu kungacha qilingan ishlarga qiziqish bo'lganda allaqachon sotvorilgan bo'lardi. Lekin undan oldin siz qarzingizni to'lashga majbursiz. Tushundingizmi? Bu katta pul qaytarishga kelishmagandik. Menga qarang, Abbos aka. Bu yog'i o'zingiz muammoingiz. Yozilgan muddatgacha qarzni to'lashga majbursiz. Yaxshi. Mayli. Lekin yaxshi ish qilmadingiz, Nodirjon. Mayli. Sog' bo'ling. Sarvinoz. Labbi. Menga bitta kofe olib keling. Xo'p bo'ladi. Nimagadir menga ko'rinishingiz yoqmayapti. Ishxonada bu gap bo'ldimi? Ana Abbos bor edi-yu gummacha. O'sha bugun kelib, asabimni buzib ketdi, maras. Ha, u Rahim akani qiziga sovchilikka borgan odammi? Ha, o'sha. Juda ham ayyor va iflos odamda shu bola. Akaladan alangali salom. O'zini maqsadi yo'lida hech narsadan qaytmaydi. Akalarga meni nomdan salom aytib qo'y. Bugun ofisga kelib, Nodir xabari yo'q deb o'lgan biznesdan pul so'rab ketdi. Aka. Dadasi sizga hozir bir gap aytaman, iltimos, eshiting va jahlingiz chiqmasin, bilasizmi? Siz har doim ularni ishini qilib kelgansiz, lekin hech qanday natija bo'lmayapti. Menimcha endi o'zimizni o'ylaydigan vaqt keldi deb o'ylayapman. Pul ketsa ketaversin. Uff, sen meni yaxshi bilmaysan, ha, xotin. Qanaqadir rejangiz bormi? Vaziyatni tushuntirasan. Bilasan, men hech qachon bo'lmagan ishni oldindan gapirmayman. Mana, Rahim aka qancha rejalar qildi. Oxiri nima bo'ldi? Lekin rejalarni birortasida ham uni o'ldirilishini rejasi yo'q edi.
Shuning uchun reja qilmasam ham, qilsam ham, uni hech kimga bildirmayman. Hech kimga. Ey mayli, bu gaplarni qo'y. Men charchadim, borib dam olay. Mayli, yaxshi dam ol. Nega chaqirgan edingiz? Menga qara, senga bir ish bor. Qanaqa ish aka? Rahim Davlatov taniysan-a? Ha, taniyman, yaxshi taniyman. O'shani o'g'li bor, Nodir Davlatov. O'shani gumdon qilishing kerak. Yaxshi. Qayerga boryapti? Nima qilyapti? Kimlar bilan uchrashyapti? Hamma ma'lumotlarni yig'ib, menga yetkazasan. Imkon tug'ilishi bilan uni gumdon qilasan. Men uni gumdon qilaman-u, lekin narxi qanaqa bo'ladi? Bu yoqdan xavotirami? Ish bitsa, o'zim seni xursand qilaman. Bo'ldi, bo'ldi aka, tushunarli. Bo'pti bo'lmasa, yetilgan ishni bajar. Bo'ldi, qilamiz. Toza ish qil. Bo'ldi, ketdik. Senga kalit nimaga kerak bo'lib qoldi, o'g'lim? Kerak edi, oyi. Nimani kaliti ekan? Dadamni ofislardagi seyfni kaliti bo'lishi kerak. Boshqa kaliti yo'q. Men ofisga borib kelaman. Shu paytda ketasanmi? Ha, zarur ishlarim bor, oyi. Ha, aytgancha, Furqat sizga hech narsa demadimi? Qanaqadir bir o'ris ayol dadamni qabrlarini ustiga gul qo'yib ketibdi. O'ris ayol? Ha. Mayli, oyi. Kim ekan o'ris ayol? Bilmadim, oyi. Men ketdim, zarur ishlarim bor. Mayli, o'g'lim. Ehtiyot bo'lgin. Kech qolib yurmagin, xo'p? Xo'p, oyi, xo'p. Xo'p bo'ladi. Mana. Hormasinlar endi. Yaxshi dam olyaptilarmi? Dam olish qayoqda? Tinchlikmi? Okam, nima bo'ldi? Eslamaylik shuni. Okam, bir-birimizga yordam berib kelamiz. Qo'limdan kelsa sizga yordam beraman. Mayli, sizni ham boshingizni og'ritmang. Okam, xafa qilmas. Shu desiz, biznesimda muammo bo'lyapti. Qanaqa muammo? Kim muammo qilyapti? Rahim aka. Rahim aka endi yo'q. Demak, uni o'g'li. Shunaqami? Ha. Shunaqa. Rahim aka ko'pligi muammo bo'lgan.
Endi uni o'g'li muammo bo'ldimi? Yo'li bor aka. Qanaqa yo'l? Bir kishi bor. Shu insonni oldiga olib boraman. Kim ekan u? Tanisiz kerak. Vagif degan. Katta odam deb eshitganman. Uni ko'chada ancha-muncha joyga qo'li yetadi deyishadi. Aslida ham shunday. U kishi qanday yordam beradi? Siz uni kimligini bilmas ekansiz. Rostdan ham bilmayman. O'zim boraman. Xizmatini unutmasangiz bo'ldi. Unutgan. Noma. Obori. Yaxshi, kelishdik. Xizmat bo'lsa shu yerdamiz. Mayli, yaxshi, kelishdik. Xo'p bo'ladi. Mana. Nima buyurasiz? Kim? Ishlamay aka. Menga qara, mana buni ol. Kechirasiz. Siz chaqirdingizmi? Ey.